Tasavvur qiling, siz hech narsani eslay olmaysiz. Xuddi hozirgina dunyoga kelgandek. Shu paytgacha sodir bo'lgan hech qanday hodisani eslay olmaysiz. Sizning hech kimingiz yo'q. Na oilangiz, na turmush o'rtog'ingiz va na do'stlaringiz. Bu hayotda yolg'iz o'zingiz yashamoqdasiz. Tasavvur qiling, kelajak bilan bog'liq hech qanday fikringiz yo'q. Kelajak tushunchasi siz uchun mavjud emas. Hatto kelgusi daqiqalar haqida ham tushunchaga ega emassiz. O'tmishni ham, kelajakni ham unuting. Hozirgi paytga diqqatingizni jamlang. Ayni soniyalarda nimalar bilan bandsiz? O'ylab ko'ring, qanday nafas olyapsiz? Ushbu havolani qanday tomosha qilyapsiz? Suratlarni qanday ko'ryapsiz? So'zlarni qanday tinglayapsiz? Siz tik turibsizmi yoki o'tiribsizmi? Qomatingizni tik tutgan holatdamisiz? Ko'zlaringizni tez-tez pirpiratyapsizmi? Uyqusiragan holatdamisiz yoki o'zingizni kuchga to'la his qilyapsizmi? Endi esa o'zingizning holatingizni yuqori o'ng tomondan qarab kuzatib turgandek tasavvur qiling. Chetdan qanday ko'rinishingiz haqida o'ylab ko'ring. Bilasizmi bu nima? Bu ongli bo'lish deb ataladi. Ayni vaqtda siz hozirgi dam bilan yashayapsiz. Bu yagona haqiqat. Bu o'tmish va kelajakning tutashish nuqtasidir. Bu hozir. Bu haqda shunday o'ylang. Shu kungacha sodir bo'lgan barcha voqealar miyangizning eslab qolish qobiliyati orqali hosil bo'lgan xayollardir. Kelajakda sodir bo'ladiganlari esa miyangizni taxmin qilish xususiyati orqali yuzaga kelgan xayollardir. E'tibor bering, ular ayni damda haqiqiy emas. Ammo ular miyangizda mavjud. Xayollaringizni chalg'itmang va miyangizni o'tmishdan ham, kelajakdan ham qochishiga yo'l qo'ymang. Ayni damda siz va sizning atrofingizda sodir bo'layotganlarga e'tibor qarating va siz hozirda ayni daqiqalarda ko'rishingiz, eshitishingiz va his qilishingiz va hidlab ko'rishingiz mumkin bo'lganlaridan qaysi biri sizni xavotirga soladi yoki kuchli stressga sabab bo'ladi? Agar shunday bo'lganida, siz ushbu havolani tomosha qilishni o'rniga ana shu muammoni bartaraf qilishga urinayotgan bo'lar edingiz. Sizningcha, nima uchun men sizga shunday savol berdim? Sizni bezovta qiladigan hodisalar hozirgi haqiqiy holatingiz bilan bog'liq emasligini tushuntirish uchun. Bu o'tmishda bo'lib o'tgan biror voqea bilan bog'liq qandaydir afsus yoki nadomat yoki bo'lmasa kelajakda sodir bo'lishi mumkin bo'lganlardan taxminlar bo'lishi mumkin. Ammo ayni daqiqalarda atrofingizda bu muammo mavjud emas. U faqatgina bizning miyamizda mavjud xolos. U bizning xotirjam bo'lishimizga xalal beradi. O'tmishda bo'lib o'tgan har bir hodisa, hozirga yaqin aniq vaqtlarda sodir bo'lgan, kelajakda bo'lib o'tadigan har bir hodisa esa hozirning keyingi biror vaqtida sodir bo'ladi. Buni yaxshi tushunib olishimiz zarur. Bizning haqiqatimiz yagona lahzadan iborat va u hozirdir. Shuning uchun biz har kuni bir necha marta hozirga e'tibor qaratib, o'z ongimizni rivojlantirar ekanmiz. Biz miyamizni turli ortiqcha yuklardan tozalashimiz, hissiyotlardan uzoqlashishimiz va qarorlarni hissiyotlarga emas, mantiqqa tayangan holda qabul qilishimiz mumkin. Agar nimadir aniq sodir bo'lsa, u holda bu holat sizga ta'sir qilmay qolmaydi. Shuning uchun hali sodir bo'lmagan holatni o'ylab, xavotirga tushish mantiqqa to'g'ri emas. Masalan, sevimli insoningiz sizdan ketib qoladi deb doimiy xavotir olsangiz va bu holat yuz berganida siz baribir azoblanasiz. Ammo hali sodir bo'lmagan hodisani oldindan qayta-qayta xayol qilib, o'zingizni qiynashning nima keragi bor? Sevimli insonni tark etishidan azoblanish, uni yo'qotganimiz, boshqa ko'ra olmasligimiz, uning yonimizdaligida his qilganlarimizni boshqa his qila olmasligimiz sababli yuzaga keladi. Ammo bizning xavotirlarimiz o'sha insonni qayta ko'ra olmasligimizdan emas, og'riq va azoblarni boshdan kechirishdan qo'rqishdan kelib chiqadi. Ya'ni siz azoblar qo'rquvidan azoblanasiz. Ko'pchiligimizga muammolarga bunday yondashish mushkuldek tuyuladi. Ammo siz hissiyotlar bilan emas, mantiq bilan o'zingizni boshqarishni o'rganib olsangiz, muammolarni yengish imkonsizdek tuyulmaydi va hayotingiz ancha yengillashadi. Hodisalarga ham o'zgacha nazar bilan qaray boshlaysiz. Buning uchun siz o'zingizni rivojlantirishingiz zarur. Har kuni hozirgi vaziyatga diqqatingizni jamlab, ushbu holat avtomatik tarzga aylanmaguncha davom eting. O'zingizda mantiqiy hissiy holatni o'zingizni kuzatish orqali odatga aylantiring. Ayni damda xotirjammanmi? Bu savolni har qanday vaziyatda o'zingizga berishingiz kerak. Buni tez-tez amalga oshiring.
yoki savolni boshqacha berishingiz ham mumkin. Ayni daqiqalarda ichimda nimalar bo'lyapti? Hozirgi lahza bilan yashashni o'rganing. Maqsadlar va yutuqlarga erishishni baxtning boshlanishi deb emas, balki baxtning davomi va yuksalishi deb hisoblang. Axir muvaffaqiyatga erishish uchun siz ayni damda mamnun, baxtli va ilg'or fikrli bo'lishingiz, sizda yuqori shijoat, kuch va ongning aniqligi zarur. Ayni vaqtda tushkun fikrli, norozi va baxtsiz insonlar hayotda hech qachon muvaffaqiyatga erisha olmaydilar. Bunga ishonchim komil. Bunda insonlar hayotdan mamnun va shijoatli bo'lmagunlaricha hayotlari shunday davom etaveradi. Pullar baxt bera olmaydi. Ular barcha buyum va xizmatlarga yo'l ochadi. Ular esa moslashgunimizcha vaqtinchalik baxt, sarguzash va hayrat hissini beradi. Ha, pul ajoyib va qiziqarli hayot uchun muhim, ammo ularning hozirgi vaqtdagi kam miqdori bizni baxtsiz qilmasligi kerak. Chunki baribir sarflaydigan pullaringizni barchasini biror hissiyot hosil qilish uchun sarflaysiz. O'zini hayotdagi turli sabablarga ko'ra baxtsiz, ilojsiz va holdan toygan deb hisoblaydigan har qanday insonlarga savolim bor. Agar kimdir sizga $1,000,000 taklif qilsa, evaziga sizni 15 yilga keksaytirib qo'ysa, ya'ni hayotingizni 15 yilini olib qo'ysa, rozi bo'larmidingiz? Ko'pchilik na million, na o'nlab millionlarga ham bunga rozi bo'lmasa kerak. Hayot bebaho. Endi esa o'ylab ko'ring. Kimlardir har kuni biroz bo'lsa ham ko'proq pullari bo'lganida ular biror narsa sotib olishlarini orzu qilib qiynalishadi. Hayotimizning oxirida ana shu sotib olingan buyumlarni yig'sa, barchasi 1 milloncha bo'lar. Ammo ularga ega bo'lish uchun o'zimizni qiynab, biz o'z umrimizni 10-15 yilga qisqartiramiz. Pul ishlab topish uchun azoblanish emas, sog'lom fikrlash va ishlash kerak. Ko'pchiligimiz esa buni anglamay, o'z umrimizni 10-15 yilini arzon bahoga sotamiz. Agar biz sog'lig'imiz, yaqinlarimiz va oilamizning qadrini tushunib yetsak, o'sha kundanoq biz eng baxtli va badavlat insonga aylanamiz. Shunda biz tiniq ong va shijoat bilan muvaffaqiyatga erishimiz mumkin. Baxt belgilangan manzil emas, balki ungacha bosib o'tilgan yo'ldir. Hozirgi lahzaning qadriga yeting, muvaffaqiyatga erishib yanada baxtliroq bo'lishga kuchingiz yetishi uchun hozirdan baxtli bo'ling.